O'zbekiston, jazirama yoz va karantin. Shaharlarga bugun ko'p xonadonlarga konditsionerlar kirib kelgan. Nafaqat uyda, balki ishda, transport va do'konlarda ham. Lekin olimlarga ko'ra, havo sovutkich koronavirus tarqalishida o'rin tutadi. Buni ilk bor Xitoyda aniqlashdi. Uxandagi restoranda konditsioner oldida o'tirgan 9 kishi virus yuqtirgan. Virusni havo sovutkichga yaqin o'tirgan bir inson tarqatgan. U odamda hech qanday alomati bo'lmagan. Ba'zi shifokorlarga ko'ra, buni hali obdan o'rganish lozim. Lekin Diamond Princess kruiz kemasi yodingizdami? Undagi 3000 yo'lovchidan 700 nafari virusni yuqtirgan. Shifokorlarga ko'ra, bu o'rinda markaziy havo sovutish tizimi ta'siri oz bo'lmagan. Aksar konditsionerlar havoni so'rib, sovutib qayta chiqaradi. Buning ustiga esa bino yoki xona derazalari yopiq bo'ladi. Kasal odam yo'talsa yoki aksirsa, sovutgich virusni yutib sizga qayta sepadi. Shaksiz, O'zbekiston issig'ida havo sovutgichdan butkul voz kechish imkonsiz. Lekin xona yoki uy deraza eshiklarini tez-tez ochib, shamollatib turish kerakligi aytilmoqda.